Toshkent shahrida 16 apreldan 25 aprelgacha mo'ljallangan og'ir atletika bo'yicha Osiyo chempionati yakunlandi. 9 kun davom etgan musobaqada Osiyo qit'asining eng kuchli og'ir atletlari Tokyo Olimpiadasi yo'llanmasida muhim ochkolar uchun munosib kurash olib borishdi. Ushbu musobaqada o'zbekistonlik og'ir atletikachilar ham munosib qatnashib, bir qator medallarga ega chiqishdi. Jumladan Rio Olimpiadasi sovrindori Ruslan Nuriddinov 241 kg toshni bo'ysuntirib, jahon rekordini yangiladi. Musobaqa yakunlangach, eng kuchli og'ir atletikachilar munosib taqdirlanishdi.